Metan gazı umuman uzun zapravkadan hamesini yok açış gerek. Karan, bana şu gazını ortadan kança kança adamlarınki de gaz bulmaydı, kança kança adamlar öyledi. Bitten tarkıgan uzun kimden tarkıgan anıgı yoktu. Gaz uzun halkı, mülkü. Mahallede gaz yok. Lekin o çöllü ortasıya karasanız metan zapravka vardı, onun da gaz bor. Sardor Mirzoqim mana shu narsani ko'rish kerak. Odamlar yozda ishlayapti, u to'y qilaman, oila bola chaqam boqaman, kiyintiraman demayapti. Qishga o'tin uchun pul jamlayapti. Shunchalik bo'ladimi O'zbekistonda inson qadri, ha? Kim sizlarga qo'ydi, o TV'de o'tirgan vallomatlar ruxsatni berasizlar zapravkaga? Zapravkani qursin deb oldin xalqqa yetib borish kerak-ku. Nima aholi yerdan chiqqan qo'ziqorinmi xalq? Bu yerda xalqni bir-biri bilan urushtirib, bir-biri bilan janjal qilib, boshqa qilish. O'ylab ko'ring, har bitta mashinaning orqasida bittadan o'sha bomba bilan yuradi odamlar. Gazni aynan xalqni gazini o'mirib turib, shaxobchalarda sotilishiga men umuman qarshiman. Xalqni gazini o'rdinga qo'yib qo'yinglar. Assalomu alaykum azizlar, siz bilan Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi rahbari Ilhomjon Ilimjonov Qosimov. Bu videoda juda ko'plar mana shu gaz masalasida muammolarini qo'ydim. Ko'pisan u tarafsan, bu tarafsan degan gaplar bo'ldi. Men xalq tomondaman. Endi bitta savol bor. Mana men qo'ydim, oxirgi savolni qo'ydim. O'zbekistondan boshqa qaysi davlatda avtomashinalar metanda harakatlanadi? Endi kimlardir yozdi, bu davlatda dedi, boshqa dedi. Endi mana hozir shu bo'yicha metan gazda yurish bo'yicha O'zbekiston birinchi o'rinda tursa kerak. Boshqa davlatlarga nisbatan. Propan degan gaz bor, butan degan gaz bor. Ana o'shalar bilan ham alishtiryapti-da odamlar. Endi bitta narsa, bu gazni shaxobchalarni mana ko'paytirishyapti. O'zlaricha mana zo'ravonlik bilan xalqni turbasiga ulan bo'lib turib, gaz zapravkalarini qurib yoki kimlandir bankrotga uchratib, gaz zapravkasini olib, keyin yana aholini gaziga ulan olayotganlar bu. Ya'ni qaytarib aytaman, shaffof shu narsani qilyapti. Sardor Mirzoqov gapirib chiqdi. Ana bitta itdan tarqagan, hali qo'rqma, qo'rqmaymizmi degan bitta kanal bor ekan. O'sha kanal u itdan tarqagan, o'zi kimdan tarqaganini anig'i yo'q-da. Bu mana ana qilib chiqibdi. Men shaxsim aniq mana turibman, Ilhomjon Qosimovman. Endi mana bundan chetlashmaylikda asosiy masalaga o'tamiz. Gaz uzi xalqqa mulki. Xalqqa mulki, yer ostidan chiqadigan mulku. U ishlab chiqarishga kirmaydi. Uni hech kim ishlab chiqarmaydi. Uni qazib olinadi yerdan tarqatiladi xalqqa. Mana hozir qarangki, odamlarning uyida gaz yo'q. Endi mayli, o'sha hali menga qarshi chiqayotgan shoferlar bor. Arzon qil gazni, boshqa qil deyapti. U gazni men arzon qilmayman. U gazni arzon bo'lishiga men ham tarafdorman. Lekin gazni aynan xalqni gazini o'mirib turib, shoxobchalarda sotilishiga men umuman qarshiman. Nimaga? Nima uchun? Mana qarangda. U mahallani mana bu yerda mahallada gaz yo'q. Lekin u cho'lni o'rtasiga qarasangiz ham metan zapravka bordi, unda gaz bor. Bu hammasi xalqniki. Mana shuni hozir endi monopoliya qilib olgan, boshqa qilib olgan bu yuqorida o'tirganlar bor. O'sha tepadagilar. Sardor Mirzoqim mana shu narsani ko'rish kerak. Nima uchun zapravkalarga ruxsat beraveradi? Nima uchun ular xalqnikiga ulanadi? 2 yil emas, mana hozir 3 yil bo'ldi. 3 yil avval ham xuddi shu masalani ko'tarib chiqqanman. Xalqni gaziga tegman, xalqni turbasiga tegman. Zapravkalar bormi? Metan zapravka bormi? Hammasi o'ziga alohida tortsin, o'ziga alohida shot chiqsin deb. Qarang, mana shu gazni ortidan qancha-qancha odamlarnikida gaz bo'lmaydi, qancha-qancha odamlar o'ladi. Nimaga? Gazni bosimi ko'tarilib tushishi, mana shu zapravkalarning ochilishini ortidan, gazni bosimi tushishini ortidan uyda gaz o'chadimi? Andaki is gazdan o'ldi degan gap chiqadi. Qancha-qancha odam o'lib ketyapti. Sovuq kunlarga kirib kelyapmiz. Odamlar yozda ishlayapti, u to'y qilaman, oila bola chaqam boqaman, kiyintiraman demayapti. Qishga o'tin uchun pul jamlayapti. Shunchalik bo'ladimi O'zbekistonda inson qadri, ha? 2 million tosh shofyor bordir siz, hali gazda yuraman, boshqa qilaman deb. Gazda yurishni to'xtatish kerak avtomashinalar. Umuman yengil mashina gazda yurmaslik kerak. Yuk mashina yursin. Yengil mashina nima qiladi gazda yurib? Metan gazı umuman uzun zapravkalarning hammasini yo'q qilish kerak. Bomba gazlarini umuman yo'q qilish kerak. Nafaqat tushirish. Mana shuni narxiga benzinni yetkizib tushirib qo'yish kerak narxini. Ana shunda to'g'ri bo'ladi.
O'shaning uchun gazi narxini tushirmas, benzinni narxini tushirishga harakat qilinglar. Hammangiz o'sha benzinga o'tinglar mashinalarda. Qilinglar, propanni qilinglar, butanni qilinglar. Bu xalqi gazini tortib olib, xalqi keyin manada qishsiz qishda ko'mir oladimi, o'tin oladimi, u xalqi mulki. Kim sizlarga qo'ydi u tevada o'tirgan vallomatlar ruxsatni berasizlar zapravkaga? Zapravkani qursin deb oldin xalqqa yetib borish kerak-ku. Ko'ring mana vodiy bo'yicha xohlagan ko'changizga kirib qarang. Oldin misol uchun o'sha yerda tabiiy gaz bo'lgan xonadonlar boshqalar avval bo'lgan, hammasi hozir uzilgan. Nimaga? Narroqda qarasangiz zapravka qurilgan. Nima aholi yerdan chiqqan qo'ziqorinmi xalq? Benzinni arzonlashtirish kerak. Benzinni monopoliya qilib, benzin narxini osmonga chiqarib olib turib, bu yoqda hamma gaz sotishi qilyapkanlar, hammasi o'zingizlar. Hammasi o'sha neft ishlab chiqarish, neft qazib chiqarish deyilgan o'sha tashkilotlar bor-ku, hamma kirdi ko'r o'sha yerda. Bu yoqda xalqni bir-biri bilan urushtirib, bir-biri bilan janjal qilib, boshqa qilish. Metan gazmi, metan gaz tabiiy gazmi, tabiiy gazni xalqqa berib qo'yish kerak. Turbasini joyida qilib, o'sha oldin ulanganmi? Qo'yinglar o'sha cho'tchigilarni. Qaysi davlatda shunaqa bor o'tin yo'q edi. Ekologiya deysiz, ekologiya boshini qotirsin shuni ustida. Agar benzin bilan yuradigan mashina ekologiyani buzadi desa, ochib qo'yinglar monopoliyani. GM'larni to'xtatinglar-da hammasini, mana konserva bankalarini, gaz balon bilan hammasini to'xtatib turib, konkretni o'sha elektromobillarni olib kirish kerak. Monopoliyani yig'ishtirish kerak. Elektromobilda mashina yursa, anında ekologiyangiz ham toza bo'ladi, xalqida gaz bo'ladi xalqning uyida. Qachongacha o'tin yo'q edi, ko'mir yo'q edi. Sardor Umrzoqov, men sizga yo'nalish beradigan odam emasman, lekin maslahat taklif sifatida aytaman. Shahobchalarni qilinayotganda hammasini shotchiga qay tarzda qachon elishgan, qachon qo'yilgan, plombasini alohida nazorat qiladigan joyga berish kerak, gazga bermang. Gazga bersangiz aynan ular 1000 so'mdan sotib oladigan gazni o'sha shotchiga qo'yadi, 1000 so'mlik aylanadi. U shotchini olib qo'ygandan keyin 400 so'mni xalqini ulaydi. Mana mashin zapravkalar borki, hozir xalq qiynalyapti. Yangi uchastkalarga boring, qiynaladi bechoralar, odamlar. Xalq qolgan 30 million xalq bor, o'sha boring ana 6 million, 7 million mashinada yuradigan bo'lsa, ular qiynalmaydigan bo'lsa. Ammo bu yerda xalq bor. 30 million xalq gaz bilan yashash kerak. Qachongacha bu elektromobillarni qilmasdan mana shu gaz mashinada yuramiz? O'ylab ko'ring, har bitta mashinaning orqasida bittadan o'sha bomba bilan yuradi odamlar. O'zbek xalqini umri, hayoti shunchalik bir chaqaga qimmatib qoldimi? Xalq nima uchun o'zida bor gazni foydalanmasi kerak? O'zbekiston xalqi, insonlar mana kuzatib turganlar. Ano bitta ikkita nima deydi hali musorlar bor, ular menga o'zicha qarshi chiqib, gaz narxini tushir, boshqa qil, men gaz narxini tushiradigan odam emasman. Gazni umuman aytyapman, tijorat bijolatini yig'ishtirish kerak. Benzinda yursin, benzinni narxini tushiring. Boshqa davlatga nisbatan qimmat bo'lmasin. Ana qo'yinglar, mana misol uchun davlatni qani avtotransportlar qani? Qani umumiy foydalanishdagi avtobuslar qani? Hammasini ko'chani qarang, o'sha gaz zapravkada zapravka qiladigan mashinalar yuradi ko'chada, boshqa qiladi. Mana ijtimoiy foydalanadigan avtobuslar bor. Avtobuslarni yo'lga qo'yinglar. O'zi bizda ishlab chiqarish boshqa uchun ham o'z gazi zo'rg'a yetkazib beriladi. Sardor Umrzoqov bekor gapirmadi u. Teplitsalar gaz bormayapti deb. Bormayapti haqiqatdan ham. Shotchigini qo'yib qo'ygan, o'sha shotchigidan gaz o'tmaydi bechoralarni. Nimaga? Yo'lda kesib oladi. Mana o'sha shaffof degan vallomatdan mana videosini ko'rasiz. Bizga kelgan murojaatlardan bittasi bu. Men tushunmadim chota mana. Men shu artsofni boshlig'iman. Men akala kelishdi, akala shaffofdan. Men tushunmadim chota, bilmadim mana meni anaqamga kelib ulanib, tuba provodimga o'zingiz baho beraveringlar qolganiga. Mana men turibman, mana men hujjatlar ko'rsatibman. Men Azbekka aytibman, aytibdi og'zaki topshirig'i bilan deyapti, men ulanaveraman deyapti. Men aytibman, tuba provod meniki, mana hamma hujjating. Yana hujjat ko'rsat desam, agar tushunmayapman. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Salomatchiligingiz yaxshimi? Men akala kelishibdi, hozir gaplashdim. Shunaqa bizda shaffofdan deyapti. Mana bu turboprovod Artsof Holding o'sha keramik tashkilotiga qarashli turboprovod. Biz buni yil boshida sotib olganmiz. Texnosemen servisdan. Hozir bu yerda hech qanaqa obulgazi vakillari, hech kim yo'q, bu 2-kun.
Maşlıka bizarı zavodumuz bana turuptu bana kuruşlayız bugün kapılı zavod. Bu işte ertege inden işke düşüş gerek. Bir de kamide 300 adam işleydi kula kolası. Bunlara düşündürüp bana akele hüccatsız bu turba provodke tegin işke haklıyız yok. Desem eğer o da samavolli maşınge ulanamız kulas kalan deyip şu masalala buluptu. Keçeyim rosa dikkat kılışken şunu uçurik buluptu. Aynı bunu düşünmedim bu numara bunu kabul etti. Ben turba provodga yaklaşmayla. Akıllı. Nasıl dolamam böyle böyle böyle. Ya böyle böyle nasıl? Böyle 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 böyle. Akı bitti masalda. Mana rasim geldi. Mana rasim geldi. Siz oldun. Numara hujjatınız yok işte. Numara hujjatım bu mesela bir kim iyi mi? Şunuz mu? Numara hujjatı şafakta da ben yok kurdum hujjatımda. Hujjatım var. Ula böyle. Bazı bile. Ya akıllı ben de öyle. Ya böyle xudo xolasa internet. Aka men siz internetga chiqishni xohlayapman. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Chiqar internetga nima qilasan? Odamni. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Asabini buzib. Gazni ishga turib, gazni oydek degani shaffofni boshlig'i. Ikkidir gaz o'tgan bilan gazni ishga turib, gazni uzmoqchimiz bilmayman. Aro qolapman deb. Onun ham yo'qkan bu. Yaz bu da pro düzer bu. Bundan betke satı yok odan betki kemaş gerek. Ben hayran kalıyorum böyle ekon işle gel. Böyle hakikaten tamam çekildi. Yani kança kança joyda şunaka samovolni ulan bo'lib, o'sha xalq trubasiga, tashkilotlarni trubasiga ulan bo'lib, nimaga o'z tortib kelmaydi? O qayerdandir bir shotchi ko'rinib kelmaydi. Hamesi şötçini zaprafkaya koyun. A ulangan joyda şötçigi yok bileni. Bana şu meselede Sardor Mirzoqov masizdan ittimos kılıp sorayma. Bana hapsizlikke topşuruk birdiyiz. İçki işlege topşuruk birdiyiz. Barçeske topşuruk birdiyiz. Şu gazlı manipülyasını bana şu bile yengiş gerek. Metanlı halkı gazını uğruyunga kup bu ile. Bana şu meselede ben gaz meselesini kotar kendim. Kup ait dedi onu kisam bunu kisam manım yıkıldıyım manım yıkıldıyım. Yok. Halk için uzunu tabii gazı gerek. Utun kumuru yırıştırış gerek. Bu ile sesip gitti hamacan. Ucu bana hele kış gegeni yok. Küzde ucu hamma yok. Bana tüte yaptı. Eğer talap çıksanız, ton da çıksanız. Burnunuz açıyordu havadan. Ne mege? Ucu kimdir utun yok edi. Utun yok olmadan kiresin yok edi. Sesip gitti. Mahalle sesi yaptı. Şahari içleri yam sesi yaptı bunun ortadan. İnsanlı uzunu derecesi de uzunu boyligiga yo'l qo'yib beringlar, o katta monopolistlar yuqorida o'tirganlar kallani bir ishlatib, shu masalani ko'rib chiqish kerak. Men doim qaytarib aytaman, men xalq tomondaman. Salomat bo'ling.